Assalomu alaykum, hurmatli gulshaydolari. Mana gullarimiz yangilari keldi. Mana qaranglar. Dakidan ko'ra ko'p, mana bir-biridan chiroyli holatda keldi. Gullarimiz mana aksiya. Mana qaranglar gullar mana. Qaranglar. Bu yoqqa olib ko'rsatay. Mana. Yangi bozorda, Andijon yangi bozorda mana qaranglar. 150 ming so'mdan mana yozgi anaqa индийский сирень larni qaranglar mana. Haqiqiy ishonchli бордовый lardan bor. Mana kimga kerak bo'lsa aytinglar. 150 mingdan. Mana красный клён imizdan bir dona qoldi mana 700 ming so'm. Bo'yi 180 2 metrlik. Саговый ni qaranglar kattaligini. 700 mingga beraman mana shuni. 1,5 metrlik o'ta katta. Go'zal holati bomba. Xotiraga mana gullar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Mana bizning nomerlarimiz, bemalol murojaat qilishlar mumkin. Andijonda birinchi do'kon mana bizniki, yangi bozorda. Mana gulli kofelarimiz bor, mana 300 ming so'mdan karisalarimiz bor. Mana kalateyalarimiz bor.